Assalomu alaykum, qadri buyuk qadrdonlar, aziz obunachilar, kuzatuvchilar. Biz yana Hazorasp dehqon bozoridamiz. Bugun yana sizlar uchun narx-navolar bo'ladi albatta. Qo'llab-quvvatlab turasizlar deb umiddamiz. Qanasa, обзор ni boshlaymiz. Ramazon hayiti arafasida turibmiz, Xudo xolasa. Odam ko'p, xaridorlar ko'p. Assalomu alaykum. Shu munosabati bilan yana odamlar ko'p. Qanasa, baholardan boshlaymiz. Bunda narsalar bor ekan. Assalomu alaykum. Pomidor narsalarni chizim ekan? 15 dan ishi qutisi 15 mi shunda? Nima degan bu? Volgograding. Ene shu turish 15 ming so'm ekan, bir qutisi. Volgograd. Yana nechta narlar bor endi bu yerda? Bu millioner ekan. Busining? Bolg'a Bular chizimdan bular. 10 mingdan, ey? 15 mi bular? Bu bodringmi bular? Bular necha so'mdan? Donasi 1500 so'm, ey? Donasi 1500 so'm ekan bodring. Narsalar chiqib boshlabdi, Xudo xolasa. Ne, boshqa narsalar ham bor bu yerda. Assalomu alaykum. Bu necha so'm ekan bu, aziz? Nima bu? Karammi bu? Necha dona bo'ladi ichida buni? 10 dona bo'ladi, ey? Karam ekan. 5000 so'm. Bodring nechada bo'ldi? 1500 so'mdan. 1500 so'mdan. 200 so'mdan beramiz. 1200 dan berasiz. To'g'ri, ajoyib. Narsalar kelibdi bugun. Bodring hammasi bidayna. Necha so'm ekan bular? Bodringmi bular? 1300. Buning nima bu? Bo'shmi? He, pomidori donasi. Yine bu 6'dan kilosu. 6 bo'ldi man kilolari. Kilosu. Ana ular donasi 5'ten. Ha, bu dona 10 ming so'mdan. 10 ming so'm, ey? Ha, kilosu. Kilosimi? Kilosu. Bular 6'dan. Bular 6 dan, ey? Shuni aytaman. Akşam gidecek bu arada. Bo'ladi, yo'q, gap yo'q lekin. Mazasi ajoyib, eng mazasi. Evet. Kesmem tutmuyor. Gap yo'q, ajoyib. Bo'ladi, doyi, bozorda bersin. Sağ ol baba. Assalomu alaykum, olmalaysiz nimaga? Devam et. 15 dan, ey? Kim bular, ne kim bular? 9 ming so'mdan, ey? Narsalar ina. Palovchilar uchun bu yerda ham yer nal bo'layotir. Pomidor 15 mingdan turibdilar. Xarid har xili. Gullar ham bor. Xudo xolasa. Bugun odam ko'p. Qizamiz bozorida. Mevalar ham. Banan necha bo'ldi banan? 25 ming. Bodringlarning? 22 ming. Ne ajoyib pomidorlar bor ekan bu yerda. Bu pomidorlar necha bo'ldi? 37 mi? Arkası 35 eng. Bular necha so'm gaplashingiz? 22 eng. Ne ajoyib baholar, gap yo'q. Bular so'radi barcha. Assalomu alaykum. Bu apelsinlar necha so'm ekan? Bular 20 ming so'm kilosi. 20 ming so'mdan. Almalaysiz, bu qizil olmaysiz. Qizil 12 ming. Bular 10 ming so'm. 10 ming so'mdan. Eng. Bo'ladi, bozorda bersin. Ne 4 ming so'mdan ham olmalar bor ekan. Necha so'm pomidorlar? Pomidorlar 38. 38 eng. Bodringlar? Bodringlar 20 dan. 20 mi? Karam nedan bo'ldi doyi? 12. 12 ming so'mmi? Toza karam ekan, eng. Ko'tarasi arzon. Yetarasi arzonmi? Birini beramiz endi dan size. Ne karamlar. Aka sizdan necha so'm ekan karam? 12 ming. Odam ko'p bugun. Gap yo'q. Mamaga berdilar. Berdilarmi? Mama kerakmidi? Bular necha so'm ekan? 18 dan, eng. Endi olmalaysiz, qont olmam bular? 8 danmi? Chiroyli olmal ekan, eng. Şimdi bozor bugun. Qurbon Ramazon hayiti. Pomidor necha bo'ldi gapga? 37 ming. Badringlarning? 22 ming. 37 22 deb turibdilar bu yerda. Siz nima desangiz? Başkası 10 ming so'm. Uch pachkasi 10 ming so'm. Bularingizning? Uch pachkasi 10 ming so'm. Bu uch pachkasi 10 ming so'm. Arzonlatibdilar buni. 10 mingdan bering, uch pachkasi. Piyozining? Piyoz ham ikkisidan 10 ming so'm beradi. Katta-katta bog'langan. Yo'q, gap yo'q lekin. Bog'lar katta-katta ekan. Ajoyib ekan lekin. Badringchidan aka? 22 ming. Pomidor neng? Pomidorlar 31, 35 qiladi, 33 Har ikkisi 33 ming. Va 55 ta deymi? Bular 45 ming, bu qizil yoki. Mana chizim aka? 6 mingdan mi? Ajoyib. Bu qizillarning? Ondan mı? Lekin katta qilib qizil ekan, chiroyli ekan. Salom alaykum. Almalar chizim ekan bular? Almalar 8, 6. Qancha olman bular? Nashu o'taman. Bu o'zichi? 6 beraman. Simirenking. Zo'r ekan, lekin guruchlar ajoyib ekan. Bu qizil aytchida deysiz? Qizillar 10 dan 8. 10 dan 8 dan, bo'ladi, yaxshi bozoringiz bersin. Salom alaykum. Banan qancha bo'ldi? 25 banan. Salom alaykum. Bu narsangiz nima bo'ladi, ey? Nashotu. Ha, nashotimi bu? Qrim nashotusi. Voy, voy, kattaligini qara buni. Qovunning-ku bu. Necha so'mda tursiz uni? 14 ming so'm. 14 dan ming. Ajoyib. Olmaysizdan bu chiroyli olmagan. Chiroyli olma 8 ming so'm, 2 kilosini 15 ga beraman. 2 kilodan 15 ming. Bu nashot olmam bu? Nashot olma. Endi bundan 2 kilosi 15 ming so'm. Bu qizilizning? Qizil 10 ming so'm. 10 ming so'm kilosi. Tayland olma. Zo'r ekan lekin. Endi olma 6 5 atib beraman ikkisini ham. Ikkisidan 5 atib berasiz. Ikkisidan 5 beraman. Arkasi serilmagan belgisi. Banancha berdingiz? Mana 25, ko'pag'anga qaytib beramiz. Ko'pag'anga qaytib berasan. Bo'ladi, yaxshi, bozoringiz bersin. Yaxshi. Kimning baho bergan? Kelaverasizlar. Assalomu alaykum. Almalar chizim ekan. 10 bo'ldi man. Bizning. Ular ham 10dan, eng. Bular 6 mi? 6dan eng boshqasi. Mana bular 6dan ekan. Gap yo'q. Enarcha bo'ldi. 35 ming. Qip-qizil ekan, yo'q gap yo'q. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi apelsinlaringiz? Apelsinlar bular 30 ming so'm, mana bular 22 ming, 20 ming. 20 ming, eng. Kivilar necha bo'ldi? Kivi 30 ming so'm. 30 ming so'mdan bo'ldi. Limonlar necha bo'ldi ag'a? 33 ming. 33 tane. Qizil almalar necha so'm ekan? O qizil alma. Almalar necha so'm ekan bular xoltalar? Shu narsa. 38 ming so'm 10 kilo. 10 kilo 38 ming so'm. Ana goldenlar 35 dan 3,5 dan tushadi. 10 kilo bo'ladi. 10 kilo bitta qilib qo'ysalar. Bular 10 dan. Nechara kelaverasizlar? Mandarinlar nerede? Gelin getirsen mi? Ben tovuq bozor. Tamam. Yaxshimisiz? Tovuqlar necha bo'ldi bugun? Bo'ladi, yaxshi kelinlar. Ramazon hayitida arzonlatdingizlar tovuq, eng? Necha so'mdan bo'ldi endi? Ular do'mboqlari 28 berdi. 28 lar berding. Tovuqlar 18 ming so'm. 18 dan berding tovuqlaring. Yurak bog'lar bor. Yurak bog'ir hamma narsa bor ekan. Go'sht necha bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Mana. 110 bo'ldi. 110dan go'shtlar, mol go'shti. Bollaringiz 55 dan shu 1 kilo chiqadi axir. Neri bola bu? Bag'at kelib bolang. Endi bularingiz ne? Bular sori kun turibdi-ku. Bular yantak baliq, suyuq baliq. Ha, yantak baliq deydi uni. Yantak baliq. Necha so'm bu? Ular ham 55. Ular ham 55 dan. Endi bizning qara bo'lib turgan narsangiz. Iğne, kılıkı. Ha, in qirg'ich. Bular necha so'mdan? 65 dan. Bu boshqacha narsa ekan. Ichida turadilar kim kelaverasizlar. Bol kerak bo'lsa ajoyib bollari bor ekan. Necha so'm ekan bular? 100 danmi? Bulari ne? 90 ming. Bular 90 ming. Endi bu qo'zinchi ekan kattangiz? 80 ming so'mdan. Qaytib beradiganimiz bor, eng. Pista, g'o'z hamma narsa bor, kelaverasizlar. Bu g'o'zlar necha so'm ekan? 35 dan, 45 ming. Ha. Kishmishlar nima? 60, 70 eng. Go'shtlaringiz 110 dan bo'ldi, eng ajoyib go'sht ag'ang. Mana ajoyib go'sht. Bularingizning qaburg'ami bular? 90 ming so'mdan. Bular 90 ming so'mdan ekan. Yog'i o'zi necha so'm? 40 ming so'm, eng. Mana tuyoqlar, nelar ham bor ekan xoloshilar uchun. Misrobkaydan bor ichida. Misrobkalar ham bor. Xoloshilar bo'lsa ishoraga kelib olaverasizlar 110 dan ajoyib öküz go'shini. Gerçi piyozlar ham baholarni aytib o'taylik. Yana bu yan tarafina pichoq chitenki, bag'at hammasi bor. Guruch bor. Yana bu yan dehqon bozor. Shu yerdan to'g'ri kiraverish Kashka bozori. Optimal uchun ham dona ham, kilolar ham. Necha so'm bo'ldi bular? 7 dan. 7 bo'ldimi? Piyozlaring? 3 kilo 10 ming. 3 kilo 10 ming so'm. Assalomu alaykum, karam necha bo'ldi doyi? 7 ming so'm, 10 ming so'm. Yeshilcha bo'lib turibdi. 4,5 mi? Yeshil 4,5. Assalomu alaykum. Piyozlarcha bo'ldi? Piyozlar 4,5 dan kiloga. 4,5 dan kiloga. Kartoshkalaringizning? 7 dan. Kartoshka 7 bo'ldi, ajoyib kartoshkalar bor ekan bu yerda. Geshirlar bulancha so'm? Geshir 4,5 kiloga. 4,5 kiloga. Xoltanchi? Xolta 4 beramiz. Xoltaga 4 berasiz. Piyozlar xoltancha bo'ldi? Qizillari 2700 beramiz, oqlari 4000 beramiz, kechgan 6300 beramiz. 6300 berasiz. Rossiyanikini 11 beramiz. Rossiyanikini 11, bu Rossiyaniki axing, shunda. 2000 so'm kiloga, xolta 11 beramiz. Ularni shundan ko'proq olaman desanglar kelaverasizlar shu yerga. 7000 so'm kiloga. Epkamlar xizmatdalar. 2000 dan. Assalomu alaykum, mana yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Balam yaxshimisizlar? Ajoyib. Choylaringizcha bo'ldi? Choylardan boshlaylik. 1000 so'm choylar arzonladi balam. Arzonladimi? Bular 30 danmi? Bular 30 000 so'm balam. Bularingizning? Bular 40 000 so'm. Bular 40 000. Qadimgi qushturnoq. Qushturnoq İçinde deding. loymiyda chiqmaydi balam. Loymiyda chiqmaydi. Endi bularingiz nedan bo'ldi? O'sha 45dagi 40 000 so'mdan beraman balam, xalta baho. Ha, 40 000 so'mdan berasiz. Ajoyib choylar bor ekan. Yaxshimisizlar? Har doimgidek sujidan berib. Bulancha bo'ldi? 45 000 so'm. Bulam 45 ing. Hava balam. Ajoyib choylar. Choylari Choylar, har xil choylar bor. Qani yana necha choylaringiz bor? Bularingiz nima bo'ldi? Choylar bor. Qushturnoq iri yoproq. Iri yoproq, eng nechadan berdingiz bular? 45 beraman. 45 ber. Endi buni necha choy bu? 50 beraman balam, xalta baho. 50 ming so'm buni. Beraman balam. Nima degan choy bu? Dum boshqacha go'k choy. Ha, bo'yalma qilasang. Bu ne baklashkadek choylarchi bo'ldi? Baklashga choylar kuchtunlar choy. Baklashga 45 ming so'm. 45 ming so'mdan. Undan tashqari necha choylar bor? Tekil choylar bor bolam. Ne bu green teamiz bor ekan, ey? Bu 1 kilomi bular? Milliy. Necha so'm bu? 50 ming so'm. 50 ming so'm, ey. Endi bularimiz 82 so'm dedi. 15 ming so'm bor. 15 ming so'm. Bu choylar bor ekan. Har xil choy bor ekan lekin Har meni. kunisi bor, yine görün, gezgörü bolam. Milliylarda bor ekan. Bular necha so'm berdingiz? 15 ming so'm. 15 ming so'm. Kuchtunlar ichini choy miyda kuchtunlar. Miyda kuchtumlar, ey, zakon ekan lekin. Endi bularimiz ne? 15 ming so'm. 15 ming so'm. Yo'q, gap yo'q. Endi har xil choylari bor ekan, kelaverasizlar. Qaysidadir ko'rsat. Bu yog'lar siznikimi bular? Bolam. Yog'lar ham o'zlaringizdan. Eng nafislar so'm bo'ldi bular. 90 ming so'm. Paxta yog'i 90 ming so'm, eng. Bu nima bu? Şura 100 oldu. Bular 100 ming. He, şimishki yog'mi bular? Bu ikki bular necha so'm bo'ldi? Bular 38 oldu. Paxta yog'i axir. Hava balam. O'zimizda paxta yog'i, voqi paxta yog'i 38 ming so'mdan ekan 2 litrliklari. Undan tashqari bir Shedroy leta deganingizmi bu? Shedroy pola. Ular necha so'm 5 100 ming litr? so'm bo'ldi. 100 ming so'm bo'ldi. Beşlikler bütün 100 ming so'm oldu. He, şimishki yog'i 5 likda 100 ming so'm, eng. Yo, miltillar ham shunda 100 ming so'm. Hammasi 100. Bir yantar 110 ming so'm balam. 1 litrdan 5 litr ham bor ekan yog'larning. Endi nechik desangizlar yog'lar topib beradilar. Yog'lar ham bor ekan o'zlarida, yana lazzatli. Buncha litr bu? Kiloga 1 kilo 800. He, 1 kilo 800 necha so'm? 2 ming so'm. 42 ming so'm ekan yana. Yog' kerak bo'lsa, choy kerak bo'lsa, kelaverasiz shu yerga. Ajoyib narxlarda beradilar. Bo'ladi, yaxshi. Sog' bo'ling. Yaxshi balam. 5 ming so'mlik narsalar ham bor bu yerda, yana xohlagan narsa. Super распродажа. Saylagan narsangiz 5000 so'm, xohlagan narsangiz 5000 so'm olishingiz mumkin. Mana keling, распродажа 5000 so'mdan xohlagan narsangiz. Bular necha so'm ekan? Keling, keling, super распродажа. Saylagan narsangiz 5000 so'm, 5 ming so'mdan, ey? 5000 so'm sotib olishingiz mumkin. Mana keling, распродажа 5000 so'm. 5 ming so'mdan deb turibdilar. Malaklar bo'ldi. Assalomu alaykum. Malakni oxiri endi. Ha, oxiri, eng. 18 dan mi bular kilosi? Bu yerda beramiz. Bular hammasi bir xilmi bular? Har xil, har xilmi? Har xil ekan. Tamarkaz har xil, eng. Hava. Mana meni yilmiq simalak, mana yilmiq deb aytadilar. Yilmiq sumalak deb aytadi. Bug'doyinki. Sumalaklar har xillar bor ekan. Ajoyib sumalaklar kerak bo'lsa kelib. Ma yog'imiz qas. Banka ham import turibsizmi? Wow. Gap yo'q, yengilliklari zo'r sizda. Yaxshi bozorlarni bersin. Simalak berib, Qani nonlardan bormi? Necha so'mdan tursiz? 5dan. 5 danmi bular? Hava, 20 so'm ko'tarmaydi. Mana 5000 so'mdan nonlar. Ko'rib ajoyib nonlar. Ziynali nonlar bor ana. Hammasi 5000 so'mmi bular? Katta cho'rak, ajoyib 5000 so'm deb turibdilar. Kelaverasizlar shu yerga. Kilonkachlarni turibdilar, sumalak chepkandamiz. Assalomu alaykum. Xalat necha so'm aka? 20 dan. Bular 20 dan, endi buning ikkisidan bir xilmi? Xalat 20 so'mdan ekan. Kelarsa shunday nonlar kerak bo'lsa, boshqasi kerak bo'lsa, ishida bor. Patillar bo'lmaganmidi? Necha so'm patillaringiz aka? Bular 15 dan. 15 danmi? Go'shtli patilang bular. Go'sht go'sht. Bo'ladi, ajoyib. Shunday nonlar kerak bo'lsa ham kelaverasizlar.